30 yillik sud Gogosha Shvetsariyadagi millionlarni qutqarmoqchi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga nisbatan sud ishlari boshlanganiga 9 yil bo'ldi. Ammo shunga qaramay Shvetsariya sudlari ushbu ish bilan shug'ullanishda hamon davom etmoqda. Ta'kidlanishicha, joriy yilning 7 va 8 sentyabr kunlari advokat Fanni Margayras 2009 yilning iyunidan buyon birinchi marta ayollar qamoqxonasidagi Gulnora Karimovani ko'rishga muvaffaq bo'lgan. Qayd etilishicha, joriy yilning iyul oyida federal jinoyat sudi 49 yoshli Gulnora Karimovaning qisman Gibraltardagi Takiland kompaniyasiga tegishli bo'lgan Shvetsariyada saqlanayotgan 550 million frankni musodara qilish haqidagi e'tirozni ko'rib chiqdi. Ta'kidlanishicha, musodara qilish uchun apellyatsiya berilgan. Natijada Gulnora Karimovaning yordamchisi sudlangan. Hozirda u ham o'z mamlakatida qamoqda. Mavzu yuzasidan batafsil ma'lumot Qalampir.uz saytida.